Qizlar, zalimiz judayam ozoda, hech qanaqa почти chang topolmaysizlar umuman. Hamma yog'ini yig'ishtirib, chiroyli qilib уборка qilaman o'zim. Mana bunaqa мусор lar har kuni olib ketiladi, tozalanadi betlar, changlargacha полный artamiz, hattoki hojatxonalargacha bunaqa chiroyli narsalar olib kelib qo'yganman, чтобы oqqanda mana suvi ko'm bo'lib, hidi приятно bo'lib turadi. Туалетный бумага lar deysizlarmi, hamma narsam bor, to'kib tozalab ketiladi hamma yog'i, полный chiroyli qilib ketamiz. Kelaveringlar, qizlar, zalga. Endi buni ahamiyat bermaysizlar, man bilan ham hozir solib olib tashlaymiz. Zal bizada dushanbadan shanbagacha ishlaydi. Dushanba kunlarimiz bizada Zeboni kunlari bo'ladigan bo'lsa, qolgan seshanba, payshanba, shanba kunlari man va Kumush dars o'tamiz. Kumush арабский, zumba, har xil raqslardan va stretching bo'lsa, man intim gimnastikaman.